Ertalabki утренний обход qildik. Как себя чувствуете? Нормально, вот Всё только нормально? что почистили. А, уже tushdingiz, а, pastga? Да, чуть Ну как, видели? Как вам? Понравились? Уже да. Уже, да, уже. Хотя я еще хорошо не дую уже. Но aytuvdim, ноздря lari bir xil bo'lmasligi mumkin, lekin bir xil bo'ldi, xudo xohlasa. Отсюда смотрю, уже мне нравится. Mana shu qiyin kunlardan o'tib olsangiz, keyin hammasi orqada qoladi. Bo'lsa keyin перевязка lar kelib turadi. Tushundingizmi перевязка ga уже? O'zingiz ham qilyapsiz, a? 10-kuni splintini yechamiz, 9, 10. O'shanda уже sekin-sekin hid sezish tiklanadi. O'rtoqlar, mana operatsiya bo'lgan bemorlarimizni hozir ertalabki утренний обход qildik. Ko'rishinglar mumkin. Mana kecha operatsiya bo'lgan bitta bemorimiz, a ikkinchilari o'tgan kuni operatsiya bo'lgan. Holati qanaqa? To'g'ri, endi biroz ko'karish, отёк lar bor, uni bilan o'tib ketadi. Operatsiyani rejalashtirib qo'rqib yurgan bemorlarimiz bemalol kelishinglar mumkin. O'ziga yarasha qiyinchiliklari bor, lekin sizlar qo'rqqan darajalik emas.